Nima deydi aka, yoqdimi xudo xolasa? Zo'r, rahmat. Qanaqalar, sog' bo'lsin. Va'daga muvofiq aka, зубр замок qo'yilgan mana. Gap yo'q akam. Iya. Hozirdan qulflab qo'yibdilar aka. Bo'ldi mana. Bismillahirrohmanirrohim. Mana o'z holatiga qo'ysalang mana. Kelaveradi. Kaliti ichkari tarafda, tashqari tarafda. Bu orqa taraflari mana. Sharnir taraflariki bunisi ham 1,5 стена, bunisi ham 1,5 стена, bunisi ham 1,5 стена. Yondonlarga e'tibor beramiz korobkasiga. Швеллер holatida mana. O'nlik швеллер da. Oyog'ini ostida ham mana. Oldi nima, orqasi nima bo'lib qoldi mana. Xo'p. Eniga 3,40, bo'yiga 3,75. 6 800 000 so'mga To'raqo'rg'onga o'rnadi. Oqbuloq degan joyga. Tepalarga e'tibor beramiz. Lazer 1.8.